Ассалому алайкум. Чипта дар кор бошад, марҳамат, номеро ба занг занед. Авиабилет, любой направление, нархи арзон. Аз канали Усмон Регар занг занед, скидкара қабул кунед. Нархи дастрас. Салом. Салом алейкум, бачаҳо, бачаҳои ғариб. Номи ман Муслим, мо ай граница гаштем, омадастем. Имрӯз число 16 апрел 2025 ай. Бачаҳоро бурдем, овардем, дурем бачаҳода. Даже буда ки 2 сол просрочка, як сол просрочка, фальшивый печато, ҳамашон гузашта омадастанд. Гапошон ки ҳастан ки нагузарондастанд, ихел гапо нест. Ҳама гузашта омадастанд. Бачаҳо худшон ҳам шоҳиданд. 18 нафар бурдем, 18 нафар омадастем. Бачаҳо чӣ гаште? Ако гап занед, ягон бошад. Шофёро одамои хубанд, одамои зуранд, хушрӯ мебаранд, хушрӯ меоранд, ҳамаш қоидавия. Границада ягон чи ғам наметиҳанд. Шофёрои зур. Шумо худтон 2 сол просрочка Ман ду будед. сол надоштам, хушрӯ бурдан, хушрӯ овардан. Раҳмат ба ҳамин шофёрое ки ҳастиян, ҳамхе мебаранд, ҳамхе меоранд, ба даста хушрӯ када, ягон чи проблема нест. Бачаҳо. Ho'kizlardan ko'rsatasizlarga 14 400. Disodina, yaxshilab ko'ringlar mollarni. Chiroyli ko'ringlar. Bu nima? 12 000 ning savdo ishlaydi. 12 deydi qilyapti deydi. Bermabdi. Ha, 12 000 sasmi kelishdi mana. 12 100 oldi. Mana shu. Buni olgani yo'qmi? Olibdi, короче, Jasur. Unisi nima? Chankar bozor? Bozor 13 14. Xullas, savdoshon ҳаст. Ай 13 то 14 ҳазора савдо кардагӣ набуда екан. Nima? Бахача. Баландтар бардори. А чётки ғасура. Мешини. Дисодина? Дана. Номер телефон шом. 94 19 10 90. 19 10 90. Ana. 4 19 10 90. Bemalol aka. Bular buni savdo qilishayotgan ekan. Kisalacha. 95. Mana. U мега 8000 савдоро мега наметем мега мана. Ята лайк зер кине. Mana. Лайк зер кине бачо, лайк. Xullas. 15 700 сомон савдоро. Истоде. Original mollardan da. 15 700 bermagan. Chiroyli mollardan. Mana savdo ketyapti ekan. Ровно 19 000. 19 000 so'm ровно savdo. Savdo mana shu yerga hamma yig'ilgan. Mana shu savdosi ketyapti. Mana savdo qilyapti, musulmonlar savdo qilyapti. 19 000 so'm savdo. 14 800 гирифтян mana. 14 800 so'm savdo shuda. Гирифтян. O'zi омада. 16 000 ба ира savdo каран надода мега mana. Mana. 13 000 so'moni savdo shunday. 35 500 so'm savdo qilaman ekan. 35 500 ikkalasi qilibdi, bermabdi. Mana. Ko'rdilaring a? Savdo. Narxi 16 ming, 13 ming savdosi. Baraka. Yo'q dedi mana. 18 000 so'm savdo. 16 000 so'm narx mondagi. Лайк zerkin bacho. Bacho mondagi savdora. La. 300 so'm qolgan arasiga. Mana. Gifting чанд? 22 500 so'm. 22 500 so'm savdo bo'ldi mana. 17 200 qilyapti, 17,5 ming bo'lsa pishadi. Bo'g'oz. Qisirmi? Qisir ekan. Habda desa savdo, habda endi mazur qo'shmaydi. Qisir variant. Bu variant mana. Alani 14 qildingmi? Cho'rda savdo do'stda nechi pul narx deydi? 15 dan tepa ekan. iPhone'da bo'la boshlamayapti. Xullas ko'tara savdo. Mana, endi gisalasha ekan. Gisalacha original. Яъне оча, дита оча бачада, хулас. Mana. Иша нигоҳ кунед, бачаҳо, mana. Нормальный гов, касалаш ҳамияй. 41 000 ҳар диш. Яъне чорта гов, як, ду, се, чор. Яъне дута оча бача савд дорам. Buni отдельно 18 qildimi? Buni отдельно 22 qildi. Короче, 22 000 будет отдельно, 18 000 отдельно, 41 000 сомон савд дорам. Барамадана, бачо. Вақт савдо омадем ва савдо кисараи калона елеки. У кишча bo'lsa? Har shanba qachayda кисарачош. Мана, исалаша нигоҳ кун, бача. Кида истода. Narxi nechi pul savdo bo'lyapti? Bismillah. Чака бозор? 9000 сум savdo kerak ekan. 9000 сум savdo kerak. Yana kisarachash. May navzoidagida hamma natiyada kisarash inshaalloh kalon meshava unda. Rost. 12 800 edi. 12 800. Savdo tushirmagan. Lekin haroba, действительно гов haroba aka, ma'lum. Lekin men xurdanish lozim ekan. Mana ahvol. Nechi puldan savdo qilishyapti ular? Hali eshitma, savdo bo'lyapti. Nechi puldan narx qo'ydik? 13dan ana 10 12 qo'yganman. Tish Ana. buzgan bular. Dandon kafondagi aka. 13 12 hazori narx mondagi muomala do'ra bu. Zach beriladi. Nechi pul ekan? Bilan birga charish qilishyapti. Ha, 11 400 savdo aka. Mana. Bermabdi. Ana govjom ekan. 18 500 so'm. Ina. Ugisalash ekan. Savdo bilan. Ketyapti shu yerga. 32 000 so'm. Uchalasi. 33 bermayman deyapti. Bor baraka, boshqa gap, shu 5 ming katta boshqa gap. Nechaysan aka? 32 000. Ana. E, o'chi menga qarang, gap qilsang, borsangiz menga qarang. 32 7 000 so'm. Harbisi. Xullas, savdo ketyapti, qiziyapti. 32 ming. Yo'q. Savdo bo'ldi 32 ming. Nasib qilsin. Ира bine bachcha Joni. Чанд savdo bilan? Ha. Qafosha nigоҳ кунед. Она ира bine. Shokolade. 8,5 ҳазори savdo мега. 8,5 ҳазори. Лайка зер кунед. Короче, бачаҳо нигоҳ кунед, мега 7400 надору мега, бачаҳо омада 7000 сум савдора шида мега. Ина, уну жина. 74 bermabdi, 7000 qilyapti endi. Ha. Xullas, bozor to 8,5 ҳазор сомона savdo keragi. Mana. Xullas, бачаҳо, бара айго бара бисёр омадаги. Ай саҳар уже савдо насидеса мана. Чанд доди бара? Инҷа савдо шудеса. Короче, бара бозор омада, ҳозир ай поён нархи навора мебинем. Mana, гусфандор аст. Ҳамашро мебинем ҳозир. Buni nechi qildi? Aytib turibmiz, alishtirmoq. Nechi dedilar? Ha. Kami bu. Hay, dam olasiz, tinchlik turing qani. Dam olib charchaganda. Bular soat 3 ga kelgan bozorga. 2350 muomalasi bor. Ha, 3000 dan bo'lsa aka olasiz. Bo'lmasa 29 dan bermaganda 10 900 savdo kerak, namda 3000 bo'sha metadi ina. Mana. Qo'zilar. Nechi bilan qildi bular maydachalar? Savdo? 1,5 deyapman, 1200 qilyapti. Ana. Ko'rasizlarmi? Urg'ochimi, erkakmi? Urg'ochi. Bularni nechi qildi mana buni? Shefti. Bu ikkovini 2,5 qilyapti. Ha, ikkita ikkala 2,5. Diniy mazor shu savdo kerak. Hozir biz mayda shu savdo kerak. So'raylar narxi. 30 mi? Shumi? 730. 730. 730 so'm savdo shular ana. So'raylar. Mana. Ikki kalon o'sha yo'q. Mana qara, mana. Rangi shu yaqinlar, lekin kalon kalon o'sha. Qaysidan savdo qiladi? Mana bu kimdan? Inora 560. 560 somoni гирифта. Иди сюда. Чорта 500. Sen ham гирифт. Xullas, izi ko'p bugun. Kelaverasizlar. Gazini va ko'rib. Ин калоншо савол дорад. 10,000 савол дорад, 10,500 сум савол дорад. Ина мо як тека. Як та 25. Шумо ини хела мегӯи, хела макам нақш гирифта рафт. Короче, буз овардаги, ана. Дисоди 24 оварад. Qaysi birini? Maydalarmi, kattalarmi? Uch, ha, mana. Xullas, mana. Qaysi savdo qilishyapti? Bunimi? Buni xaridorlar 43 qilyapti. Ikkalasini. 4300 savdo kerak edi, jittara. Qo'chqormi? Ikkalasi ham qo'chqor, ha. Jitta qo'chqor. Mayda shuni emas, arzon shuni variant. 1600, 1700 ham savdo dora. Mana. O'madim o'zi ham. Qani qochib turinglar, qaysi savdo qilyapti? Qaysi biri? Mana ona bola savdo qilyapti. Nechi? 2900 so'm savdo, bachashana, ochashana. Savdo ana pul ham dast bor. Bisinda savdo, 2900. O'zi bacha ijam sog'liqqa assa, sog'liq. Ina barra ovardagi ya. Mana bacha savdo mekin o'zi inshaalloh. Dandon dida ba megiranda. Sotaman, mol qilsan. Короче, 3700, 3700 so'm. Bu bilan mana bu ekan. Bu qo'zisi ekan. Onasi yana ergan. Bachasha ochasha уже 3700 savdo. Ana, ditara 10000 savdo, 2000 dan. Bular 2200 so'mdan savdo qilgan mana uchalasi ko'tarib yerga bo'lyapti. Agar dona bo'lsa, уже boshqa narx bo'ladi aka. Qo'chqor mana, qo'chqor bular. Dummalarni ko'rasizlarmi? Chiroyli qo'yinglar qanday. Hammasi qo'chqor, ha? To'rtalasi ham qo'chqor. Короче, 2000 dan 2200 so'mdan rachotlar olib beringlar. Birdan tug'ilgan to'rtta o'ya. 1000 so'mi, 1000 so'mi aka savdo. Nechi qilib bular? Buni. Buni ham 21 qildimi? Da 10700, 10100 so'm. 2100 so'mdan ikkalasini qilgan deyapti savdo. Ko'ringlar. Buni olgan, ha? Ko'rasizlarmi? Zo'r qo'yinglar. Mana bular 21 dan savdo qilgan, bermagan. Bozor to'la qo'y. Mana. Savdo qiziyapti, dehqon. Mana. Ko'zidan olib kelgan. 6 ta ko'zi. 1440 dan bo'ladi. 1440 dan savdo qilishyapti, 1500 dan bo'lsa beraman deydi, mayli. Oling deydi, 1500 dan. Mana. Yakuniy mazori bo'shamay tumaga 1440 so'm savdo. 60 so'moni dabanish pul mondagi 60 so'mdan pul qolgan. Har bir ko'ziga 60 so'mdan pul qolgan. Uni hisob kitobini olasizlar, agar to'g'ri kelsa mana savdo bo'ladi. Xullas, bacho like avval bo'laydi mana. Va narxga gamez uni. Narx shuni, короче, bacho omada 22 so'm savdo qaray, baraka shu agar bermaychada, xullas. Haft dona. Moday naray? Nar hamish qo'shqor. Qo'chqor ay, qo'chqor. Lekin qo'chqorcha gizalay, nag'zayda uvardagi. Hammasi dumador, нигоҳ кун бачо. Ягонташ хароб не. Ne xek. Mana. Barhoy voy надор, hamma zo'r. Mana Mixail. Имрӯз баррат бисёр дуромадаги, савдошон иншоалло нағза. Xullas, yakta qo'chqorcha омадаги, 10 ta narx mondaги muomala qilib aytyapti xullas. Gap xaridor sixan qilna, savdo qilna va aytyapti. И biqachay, da. Tushasam olib, tush. Normal tushsan tushga. Bumi? Mana, bu har ko'sha yerga. Reklamaga qo'ying. Biz jam qolib ketdi. Jim savdo qildimi? Eshit, gapir narxlar. Bozor nechi qildi? Qildi. Bunichi? 3500 сум, 4000 сумон. Савдо дорам. Qo'chqorcha original. 1750 ikkitara savdo kerak-da. Ikkita 1750 dan qilingan. Ikkita qo'zi. Lekin bozor ham tugadi aka. Уже mana qo'zilar turibdi. Savdo o'ziga yarasha. Sustay bozor.